Assalomu alaykum, hurmatli o'talar. Mana 15 kunmi, 20 kun oldin shu kivilarni gullaganini ko'rdik. Mana mevalari chiroyli qilib tugibdi mana. Hosildorligi zo'r mana. Mana tanasi uyni tagiga kelgan. Bu o'sha nimasi erkaga ulangan joyi mana. Keyin bu ham ulangan ekan mana. Nobag'i ulangan mana. Mana bu ham. Keyin yonga qarab chiqib ketyapti. Mana o'sha erkagi mana tanasi oqroq bo'lar ekan. Ha, guldan tushibdi erkagi ham. Mahalliy o'rtalar, yana bir bor assalomu alaykum. Mana kivi ishqibozlari asta-asta tayyorlanadigan o'rgatamiz. Men bir narsani tushundim. Nimaga duvolda tayyiga ekan? Mana. Ham salqin bo'ladi. Ham sovuqdan saqlaydi. Mana qarang. Duvolda tayyida namlik ko'p bo'ladi-yu. O'sha optovga teskari tomonga kelgan ekan.
iloji boricha o'sha katta bo'lguncha, ko'karguncha o'sha teskari tomonda bo'lgani yaxshi ekan. Kelib oldingizmi otam? Ha, ustam aka, assalomu alaykum yana bir bora. Botir aka, ustam aka deb boribman, qarang. Yoki 100 ga borgandan keyin adashib ketadigan bo'lib qolasiz ekan. Qarasam e'tibor berdim, tunov kuni ham nima qildi? Duvolda tayiga kelgan. Ha, men o'yladim, salqinroq bo'ladi, ham nam tortadi uyda tayidan. Ham sovuqdan ozmi duvol tagida saqlaydi deb o'yladim. Siz nimaga duvol tagiga kelgan? Men ham shuni o'ylab uyga programma qilib qo'ydim. Buni boshida assalomu alaykum. Buni boshida ekkanimizda birinchi nimalarda bizda ham ko'chatlarni yo'qotganmiz. Opto issiq joydami? Buni joy tanlashini bilmaganmiz. Ha. Bu o'sha yangi 1 yasharlik yoki 2 yasharlik davrida bu joy tanlaydi. Ha. Nima quyoshdan himoya qilish uchun? Iloji boricha. Iloji boricha shu holatda nimada ekkanmiz. Endi bu hozirgi katta holatda kerak emas bunaqangi nima. Lekin 1 yashar, 2 yasharligida mana shu optodan saqlash kerak. Optodni quyosh nuridan saqlash uchun qilingan bu narsa. Keyin bemalol 3-chi yoshga o'tgandan keyin u optoga bemalol chidab nima qilib beraveradi. Ha. Eng asosiy sababi shu. Shu xolos deb. Shu xolos nimalarimiz. Shu probaga kelgan shet joy yoqdi, qolib ketdi. Keyin qolgan shetda katta bo'ldi, shetda o'rnashib nima qilib qoldi. Katta bo'lgandan keyin buni ko'chirib bo'lmaydi. Ha. Yana bir kiwini nimalarini aytib bering. Kiwi agar 4 yashardan o'tgandan keyin o'rnini almashtirib bo'lmaydi. Ha. Buni tomirlari yo'g'onlashib ketgan bo'ladi. Buni kesib qilganingizdan keyin u nima bo'lmaydi. O'zini tutib keta olmaydi. Ha. Kamdan-kam holatlarda tutib ketishi mumkin, lekin tutib keta olmaydi. Biz buni ham nimamizda tajribalarimizda sinab ko'rdik, siljitish uchun. O'shaning uchun bu shu nimada o'rnida qolib ketdi keyin. Demak endi Botir aka shu hozirgi joy ma'qul ekanda uyda tayiga eksa ma'qul ekan. Yangi boshlaygan kivi ishqovozlariga, ya'ni ko'chat olib ekayotgan odamlarga endi har kuni ustiga bo'z tortib, boshqa qilib nima qilishdan ko'ra, agar shunaqa sharoit salqin joy bo'lsa, o'sha salqin joyda nima qilib ekkanlari ma'qul. Ma'qul. Mana sizga bo'lyapti ekan hosildorligi. Lekin hosildorlik ikkala tomonidan ham bo'laveradi. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Navro'z nimada salqin joyda ko'proq hosil beradi. Ha, bo'ldi bu. Ha, savolga javob topdik. Buni mana bitta sababi bu kivini tomiri tepada bo'ladi. Yerda betida. Mana nimani ko'rsatsangiz agar, mana shu yerda mana shunday qilsak, mana o'zi mana tomirga yetib keldik. 2 sm'da mana tomir. Yerda betida yuradi-da? Yerda betida turadi mana tomir. Endi tasavvur qilib ko'raylik, quyosh nuri agar 2 soat mana shu nimaga tushsa, betni qizdirib yuboradi. Qizdiradi, ha. Qizdirgandan keyin mana turpoq qizigandan keyin saraton oylarida mana shu tomirda qizdirib turib, ekinni qurib olib keladi. Agar shunaqangi sharoit bo'laydigan bo'lsa, iloji yo'q, salqin joyi yo'q, quyosh nuriga ekaydigan bo'lsa, mana shu nimani quyosh nuridan himoya qilish uchun poxolmi yoki o'sha qurigan o'tlardanmi tashab himoya qilib bish kerak bu nimani tagini. Ha, men ham shuni o'ylab turdim. Mana optoda shalpayib turib tar ekanlarim. Ha, bu mana shundan sabab. Buni tomiri juda nimada tepada bo'ladi buni, mana. Mana shunday qilsiz, mana o'zi tomirga tiyyapti mana shu. Mana shu hammasi tomir. Bu agar tomirni ko'maman desangiz mana yerdan, yana tomir tepaga chiqib qolaveradi. Chiqib qolaveradi. Buni biz nima qilib ko'rdik? Tomir nima bo'lmadi. Keyin oxiri shu variantni tanladik. Endi salqin joyi yo'q odamlarga maslahatimiz shu atrofini poxol bilanmi yoki qurigan o'tlar bilanmi tashab bilsa saratonda. Ha. Shuni tomirini himoya qilib qoladi. Yer isimaydi, tomir nima bo'lmaydi degan. Ha, tomir qizimaydi. Tomir qizigandan keyin buni o'zini nimasi o'z-o'zidan o'sha siz aytgandek bariga shalpayib qurish nimasiga olib keladi. Demak, ustidan ham talqin qilib yopsa, setkalar yopsa bo'laveradi mana o'sha setkadan. Yo'q, bo'lmaydimi? Setka yopsa bo'laveradi. Ustiga. Ustiga setka yopsa bo'laveradi. Qancha oyog'in ismaslik kerak ekanda qisqasi. Mana shu nimani tomirda nimasiga issiq bormaslik kerak. Bo'ldi. Issiq bormaslik kerak. Bu sabab nimalari shu. Buni agar shulardan yozdan ehtiyot qilib olib o'tib olinsa, ketaveradi keyingi yilga. Ketaveradi. Hech qanaqangi nima yo'q. Bu yana bir tomoni bu o'sha xashay bu tashab nima qilib kelsa bu namlikni ham shu edi. Qulajni ushlab beradi. Ushlab turadi, ekinga ancha foyda nimasi bor.
Ha, men borib nimadir qilishim kerak ekanda, yonini o'rab, tepasini setkada o'rab, qora setkada. Aha. Tayin oyog'im tagiga haligi panelka DBP'danmi bo'lsa ham himoya qilishim kerak ekanda. O'shani himoya qilish kerak. Vijvaniya uchun. Ha, bo'ldi. Boshqa o'simliklarimizda bu darajada emas, lekin kivi shu tomonlama nozik tomonlari bor. Shuning uchun ko'pchilik ekadi ko'kartirilmaydi. O'shani aytib, masalan, bizdan ko'chada olib kelganlarga biz maslahatlarimizni beramiz. O'sha oborib ekkanlaridan keyin o'zgarishini nima qilib, mana bo'lyapti, yo bargi sarg'ayapti deb maslahat so'rasa, biz shu nima ochiq bo'lamiz. Juda zo'r bo'ldi. Asosiy savolga javob oldi. Rahmat, sog' bo'ling.